Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda nega fermerlar klaster bilan shartnoma tuzishga majburlanyapti? Kusherbayev Qishloq xo'jaligi vazirligiga yoqmaydigan masalani ko'tardi. O'zbekistonda yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Maktablarda rasman ro'mol o'rashga ruxsat berildi. O'z joniga qasd qilgan andijonlik tadbirkorning otasi ham vafot etdi. 6 oyda qancha mansabdor jinoiy javobgarlikka tortilgani ochiqlandi. Andijonda tuman hokimi va ichki ishlar bo'limi boshlig'i mushlashgani aytildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Andijonda tuman hokimi va ichki ishlar bo'limi boshlig'i mushlashgani aytildi. Tarmoqlarda Andijon viloyati Marhamat tumanida hokim va ichki ishlar bo'limi boshlig'i mushlashganiga oid xabar e'lon qilindi. Hokimlik holat yuzasidan munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, 2022-yilning 26-iyul kuni tuman hokimligi binosida tuman sektor rahbarlari birgalikda tumandagi 20 nafardan ortiq fuqarolarni qabul qilgan. Qabul davomida ularning murojaatlari tinglanib, 12 nafar fuqaroning murojaatlari ijobiy hal etilgan. Biroq jarayonda tuman rahbariyati o'rtasida hech qanday ziddiyatli holat yuzaga kelmagan. Aksincha, fuqarolarning muammolarini barcha tegishli korxona va tashkilotlar orqali ijobiy hal qilingan demoqda hokimiyat ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari yolg'on haqiqatga zid xabarlarni tarqatganlik uchun javobgarlik mavjud ekanligini eslatib, 6 oyda qancha mansabdor jinoiy javobgarlikka tortilgani ochiqlandi. Joriy yilning 6 oyi davomida O'zbekiston bo'yicha jami 1429 nafar jinoyat ishi bo'yicha 1785 nafar mansabdor shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, jinoyati fosh qilingan mansabdor shaxslarning 13 nafari respublika, 195 nafari viloyat va 1577 nafari tuman shahar miqyosidagi vazirlik, idora hamda tashkilotlarda faoliyat yuritgan. Jinoiy javobgarlikka tortilgan mansabdor shaxslarning 1210 nafari o'zganing mulkini o'zlashtirish va rastarta yo'li bilan talon-taroj qilish, 158 nafari mansab mavqeidan suiiste'mol qilish, 129 nafari firibgarlik, 74 nafari poraxo'rlik, 22 nafari mansab soxtakorligi, 15 nafari mansabga sovuqqonlik bilan qarash, 7 nafari mansab vakolati doirasidan chetga chiqish va 170 nafari boshqa jinoyatlarni sodir etgan. Mansabdor shaxslarning jinoyatlari oqibatida davlat va jamiyat manfaatlariga 668 milliard so'm miqdorida jiddiy zarar yetkazilgan bo'lib, tergov jarayonida ushbu zararning 599 milliard so'm undirilgan. O'z joniga qasd qilgan andijonlik tadbirkorning otasi ham vafot etdi. Joriy yilning 25-iyul kuni Andijon viloyati Shahrixon tumanida Rashmilk hamda Rekosement brendlarining asoschisi, Andijonning eng tashabbuskor tadbirkori Rahmadin Mirzayev o'z joniga qasd qilgan edi. Xalq deputatlari Andijon shahar kengashi deputati Jahongir Jiyanovning ma'lumotlariga ko'ra, 27-iyul kuni marhumning janozasida uning otasi ham vafot etgan. Ba'zi ijtimoiy tarmoq vakillarining ta'kidlashicha, otasining o'limiga janozada sodir bo'lgan janjal sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Janjal tafsilotlari haqida esa mutasaddilar hali rasmiy izoh bergani yo'q. Eslatib o'tamiz, Rahmadin Mirzayev vafoti yuzasidan Shahrixon tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Nega fermerlar klaster bilan shartnoma tuzishga majburlanyapti? Kusherbayev Qishloq xo'jaligi vazirligiga yoqmaydigan masalani ko'tardi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev 26-iyul kuni bo'lib o'tgan yalpi majlisda qishloq xo'jaligi ayrim muammolari bo'yicha vazirlik mas'ullariga bir necha savollar bilan yuzlandi. Nega fermerlar klaster bilan shartnoma tuzishga majburlanyapti? Nega qishloq xo'jaligi ishtirokchilariga teng qaralmayapti? Nega ayrim tadbirkorlarga qishloq xo'jaligi yerlari hamon qurilish uchun ajratib berilmoqda? Deputat tomonidan berilgan savollarga Qishloq xo'jaligi vazirligi mas'ullari aniq javob bera olishmadi. Kusherbayev ularning javobidan qoniqmaganini ta'kidladi. Javoblardan ko'rinadiki, nazarimda vazirlik savolni tushunmaganga oldi yoki gapni olib qochdi. Nima bo'lsa ham gapirsak bo'ldi, bu ham javob prinsipida ish tutdi, deb yozadi Rasul Kusherbayev. Maktablarda rasman ro'mol o'rashga ruxsat berildi. Bu yilgi 2022-2023 o'quv yili uchun o'quvchilardan majburiy maktab formasi talab qilinmaydi. Yagona maktab formasi talabi 2025-yilgacha bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. O'zbekistonda yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Joriy yilning 28-29 iyul kunlari O'zbekiston hududining aksariyat qismida havo harorati pasayib, qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Bu haqda Gidrometeorologiya xizmati rahbari Sherzod Xo'ja Habibulla Xo'ja o'zining Facebook sahifasida ma'lum qildi. Avvalroq O'zgidromet haftaning 2-yarmida issiq ob-havo massasi O'zbekiston hududidan chiqishini va respublika bo'yicha harorat pasaya boshlashini ma'lum qilgan edi. Prognozlarga ko'ra, hafta oxiriga kelib nisbatan salqin havo massasi respublikaning barcha hududlarini qamrab oladi va ko'pchilik viloyatlarda havo harorati 33-36 darajagacha pasayadi. Faqat janubda 39-41 daraja saqlanib qoladi. 25-28 iyul kunlari Qirg'iziston hududidan Farg'ona viloyatining tog'oldi va tog'li hududlari bo'yicha So'x Farg'ona tumanlarida va So'x Shohimardon Isfayramsoy daryolarida glyatsial muzsel toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin.
Борис Джонсон НАТОнинг бошига келиши мумкин. Buyuk Britaniyaning iste'foga ketayotgan bosh vaziri Boris Jonson NATOning amaldagi bosh kotibi Jens Stoltenberg kelasi yil sentyabrda lavozimini tark etgach tashkilotga rahbar bo'lishi mumkin. Bu haqda The Daily Telegraph gazetasi yozmoqda. Nashrning yozishicha, yuqori martabali doiralar NATOning navbatdagi bosh kotibi lavozimiga Boris Jonson nomzodini qo'llab-quvvatlamoqda. Jonsondan oldin Buyuk Britaniya mudofaa vaziri Ben Wallis, shuningdek Buyuk Britaniya sobiq bosh vaziri Tereza Mey va David Cameronlar ham bu lavozimlarga nomzod sifatida ko'rilayotgan edi, deb yozadi gazeta. Nashrning ta'kidlashicha, AQShning Yevropa ittifoqining yangi armiyasini yaratish rejalarini qayta-qayta e'lon qilgan yevropalik siyosatchilarga ishonchsizligi tufayli uzoq vaqtdan beri NATO bosh kotibi lavozimiga Britaniya vakili taklif qilinyapti. 2019-yilda Tereza Meyning o'rniga bosh vazir lavozimini egallagan Jonson 7-iyul kuni bosh vazirlik va Buyuk Britaniya konservativ partiyasi rahbari lavozimini tark etishini e'lon qildi. U vazirlar mahkamasining yangi rahbari tayinlangunga qadar ishlashda davom etadi. Britaniya vazirlar mahkamasidagi bir qator iste'folar Boris Jonson hukumatidagi ikki muhim vazir, moliya vaziri Rishi Sunak va sog'liqni saqlash vaziri Sajid Javidning iste'foga chiqishi bilan boshlandi. Zelenskiy mislsiz jasorat uchun Churchill ordeni bilan mukofotlandi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mislsiz jasorati, Putinning barbarcha bosqini oldida tiz cho'kmagan va qadr-qimmatini yo'qotmagan uchun Sir Winston Churchill nomidagi mukofotga sazovor bo'ldi. Bu haqda Britaniya hukumatining Twitter sahifasida ma'lum qilindi. Ukraina prezidentiga mukofotni Britaniya bosh vaziri Boris Jonson topshirdi. Mukofotlash marosimi Downing Street'da o'tdi. Zelenskiy unda videoaloqa orqali ishtirok etdi. Zelenskiyga topshirilgan mukofot harbiy davr lideri Sir Winston Churchill kabi buyuk liderlik salohiyatini ko'rsata olgan shaxslarga beriladi, deyiladi Churchill xalqaro jamiyati saytida. Avvalroq mazkur mukofot bilan Uels shahzodasi Charles, Britaniya bosh vaziri Margaret Thatcher va John Major, AQSh davlat kotibi Madeleine Albright va James Baker taqdirlangan. Mirziyoyev Hindistonning yangi prezidentini tabrikladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Bharatiya Janata partiya hukmron partiyasi boshchiligidagi Milliy demokratiya alyansidan nomzod Draupadi Murmuga Hindiston Respublikasining prezidenti etib saylangani munosabati bilan tabrik yo'lladi. Davlatimiz rahbarining maktubida birgalikdagi sa'y-harakatlar bilan O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi ko'p qirrali, uzoq muddatli va o'zaro manfaatli aloqalar sifati jihatidan yangi bosqichga ko'tarilishiga ishonch bildirgan, deydi prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov. Eslatib o'tamiz, Draupadi Murmu Hindistonning 15-prezidenti etib saylandi. U mamlakat tarixidagi ikkinchi ayol davlat rahbari bo'ldi.